2026-yil 1-fevral sanasiga ko'rishlaring mumkin. Pink Lady Rozegilov originali ayvonini qarang. 1, 2, 3, 4 ta ayvonlik. Mana bu tomonda 1, 2, 3, 4, 5 ta ayvonlik. Do'stlar, bu Silniy Rus payvand tagida ekilish sxemasi 5 ga, sanab ko'rsataman. 1, 2, 5 ga 2 sxemada Silniy Rus payvand tagida Pink Lady Rozegilovni original olmasi ko'rishlaring mumkin. Yozda battan video ham qo'yilgan, yana videolari qo'yiladi. Ayvonlar endi qo'shilgan, to'ldirilyapti. Yoshi 4 yoshda. Agronomlik maslahatlari, agronomlik xizmatlari kimga kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqishlaring mumkin bular. Etap yildan yilga ko'tarib borib, buni 6 tagacha ham qilish mumkin bo'ladi. Bu qadimgi payvandda Silniy Rus eskidan bor. Lekin buni tizim, yangi tizim, intensiv tizimga, ya'ni Yevropacha tizimga olib o'tsa bo'ladi. Faqat bunda kesish vaqtlari va sug'orish vaqtlariga ahamiyat qilish kerak. Mana bu tomonlarda e'tibor berib ko'rishlaring mumkin. Bu aynan 5 yoshdan keyin mevaga yotib ketadi. Mana bu yerda 4 ta ayvon bo'lgan. Endi ko'tarish boshlangan. Bu tomondan ko'tarib, yana ayvonini, ekilgan shoxini ko'paytirish mumkin bo'ladi. Mana egish usullari mana ko'rishlaring mumkin. Bu xizmatlar bizda bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bu tomonlarni ham ko'rsataylik. Yana sizlarga bitta maslahat. Bog'laringni ekkanlaringdan keyin bemalol undan mana o'rtasida buni qulpini ekilgan. Shunaqa qilib qora ekin ekib foydalanishlarini maslahat beraman, chunki daraxtlaringni katta bo'lishi yana ham sifatli katta bo'ladi va daraxtlaring odatiy holatda bemalol chiroyli katta bo'ladi. Quruq ekib qo'yib bo'sh yotgandan foyda yo'q. O'rtasiga qora ekishlarini maslahat beraman. Mana bu tomonlarda mana ko'tarilyapti. Asta-sekinlik bilan bu ikki etapli. Mana endi bu shoxlar kelajakda yaqinroqdan ko'rsating. Kelajakda aynan shu shoxlarni mana bunisini yoki bunisida bunisi olib tashlanadi keyinchalik. Hozir so'rish vazifasini bajarib turadi. Keyinchalik mana bu shoxlarni bular qatoriga qo'shib egish mumkin bo'ladi. Shu orada mana bu o'sib boradi. Bu yerdan yana shoxlaydi. Keyingi etap bu yerlarda bajarish mumkin. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomer qoldiramiz. Bu bog'lar asosan Silniy Rus payvand tagida 5 yosh, 6 yoshdan keyin mana bu yerda meva kurtaklari juda ham ko'payishni boshlagan. 5 yosh, 6 yoshdan keyin meva kurtaklarini juda ham ko'paytirib boradi. 5 yoshgacha Silniy Rus payvand taglari meva uchun emas, faqat daraxtni buni aytganda shakli va qovurg'asi tuzilishi uchun harakatlanishlarini maslahat beraman. Bu daraxtlar 6 yoshgacha faqat qovurg'asini yaratish bilan shug'ullaniladi. Bu daraxtning asosiy qovurg'asi hisoblanadi. Mana bu shoxlari 6 yoshgacha shuni ko'paytirib, to'ldirib, buni mevaga yotqizish uchun o'sayotgan shoxlarning uchiga tegmasdan bemalol mevaga yotqizib yuborish mumkin bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar, pastda nomer qoldiramiz. Bizda maslahatlar mutlaqo bepul. 24 ga 7 ishlayveradi. Bemalol aloqaga chiqsalaring, bog'laringda qanaqa muammo bo'layotgan bo'lsa, qo'ldan kelganicha yordam berishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom etasiz do'stlar.